Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan men Kasvaxjon. Bugun sizlar bilan nima qilamiz? Xo'p, bugun sizlar bilan archa bezatamiz. Chunki buning sababi yangi yil kelyapti. Biz buning uchun archa topishimiz kerak biz o'zimizga. Xo'p, atrofda archalar ko'p. Menimcha xo'p, jon archa, qaydasan ey archa? Menimcha topdim. Bu archalarni ham yonimizdagi archalarni ham qurgan bo'lardik-ku, lekin bular qanaqadir boshqacharoq, menga uncha yoqmadi. Qani o'zimizni archani bezatishga jo'naymiz va ana kim ko'rgan bo'lsa like bosadi, ko'rmaganlar obuna bo'ladi. Qorlar o'ynaymiz bugun. Yangi yillar keladir. Qofiyasi tushmagan bo'lsa ham she'rlar to'qib tashadir. Mana bu archani bezatamiz. Xo'p. Buni menimcha bezatsa bo'ladi. Bezatish uchun menga qanaqadir mebellar kerak bo'ladi. Xo'p. Qanaqadir osma narsalarmi? Menimcha men topdim mana. Bularda bunday olamiz. Undan keyin bularni archaga osib qo'ysak qanday chiroyli bo'ladi-ya? O'zim ham chiroyli bo'laman-da. Hop, archaga ilishni boshladik. Hop. Tushunursin, bu archaga ilinmayapti-ku. Ustiga ham qo'yilmayapti. Bu padiringalanadi. Menimcha men tushundim shekilli. Hozir to'g'rilaymiz. Menga yarimtalik bloklar kerak. Yarimtalik bloklar qayda edi? Hozir topamiz-da, hozir. Topdim mana. Xo'p, qaysi birini olsak, archamizga tushadigani bormikan? Kaneshni bo'ladi-da, kaneshni. Mashina, ol mashina. Hoppa. Buni bunday qo'yamiz-da, endi ustiga ilib qo'ysak bo'ladi menimcha. Menimcha mana bu xalaqit beryapti. Baribir qo'yib bo'lmayapti. Nahotki qo'yib bo'lmayapti-ya. Hop, buni ustiga ham qo'yib bo'lmayapti-ku. Yerga qo'yilar ekan-ku. Mencha omadsiz mana. Afsuski buni sindirib tashlaymiz. Hop, endi archamizni singan joyidan to'g'rilashimiz kerak. Bayda qaysi barg tushar ekan? Hammasini olib qo'yib chiqib ko'ramiz. Buni ham ol, buni ham ol. Buni ham ol. Qaysi bo'lishar ekan? Bug bo'ldimi? Menimcha bu uncha tushmadi. Hop, mana tushdi. Yo'qot bu archalarni, barglarini. Hop, yangi yil uchun qor otamiz. Men qanaqadir modlarim tufayli qorlar shunaqa g'alati otilyapti, dumaloq aylanib. Hop, archani nima bilan bezatsak bo'ladi? Kallaga kelmayapti-da. Hop, qani bir qidiraylikchi. Qani, bizga bezatish uchun redstone yonadi, faqat uni elektr bilan yondirsa bo'ladi-da. Elektr bilan archamiz yonib ketib qolishi mumkin, menga g'alati ham ko'rinadi. Hop, yonadigan blok bormi birorta? Kechqurun tog'lanib turadigan. Hop, tak, qidiramiz. Hop, mana bitta topdim. Hop, mana ikkita topdim. Qani yana? Hop, hozircha mashinalar bilan qurib turamizmi-ki? Mayli, mashinalar bilan qurib turamiz. Qani boshladik. Birinchi qavatiga mana bu bilan chiroyliroq turadi. Hop, quramiz. Mana bunday. Hop, bunday bu yerga uramiz. Bu yerga qo'yamiz. Bu yerga qo'yamiz. Va bu yerga qo'yamiz.
Hop tak. Archamizni yulduzchasini mana bu blok bilan yaxshiroq chiqadi degan umidda mana shu blokni shunday qo'yib, hop, menimcha yaxshi, chidasa bo'ladi. Archamiz boshlanishiga yaxshi, yomon ko'ringani yo'q. Hop, men yana birorta blok olishim kerak. Ikkita blok bilan archa quramanku, yana hadiya bitta dona blok yonadigan. Hop. Va mana topdim. Menimcha o'zi shuni ham yetadi-yu, qidirib bundan foydalanamiz, mayli foydalanamiz. Hop. Mana bu opa. Namuncha ovozi yoqimli-ya. Hop, men mana bu blokdan ikkinchi qavatiga epal. Hop, tak. Yana birorta narsa qilsak bo'ladimi? Yana nima qilsak ekan? Shamchalar qo'yaymi? Mayli, shamcha qo'yamiz. Menimcha har xil shamchalardan qo'ysak chiroyliroq bo'ladi. Hozircha menga ikki xil turdagisi kerak. Chunki blok yonadigan bloklarni ham uncha ko'p topamadik. Hop, buni ustiga qo'ysa bo'larmikin? Yaxshi qorlar tozalab chiqamiz. Chunki archaga qor bilan g'alati-da. Archaning ustiga qor yog'ib tursa. Yaxshi ham bu blokni qo'yib qo'ymagan ekanman. Hop, mana. Yana qor qolib ketibdi tepada. Buni qorlar tozalandi. Endi shamlarni qo'yib chiqsak bo'ldi. Qayga qo'ysak ekan shamlarni? Menimcha mashiga qo'yamiz, davay. Hop. Shamchalarni bu yerga qo'ymasdan bu bloklarni qo'yamiz. Endi shamchani ustiga qo'yamiz. Bunday. Hop, yaxshi. Bunday qo'yamiz. Bunday qo'yamiz. Endi bularni yoqib chiqsak bo'ldi. Bizga yondirgalka kerak. Jajigalka, yondirgalka. Buni olamiz. Yoqib chiqamiz. Hop, qorong'igacha biz bu archani bitirib olishimiz kerak. Hop, endi men bu yerga qorbola qursammikin deyapman. Hop. Mayli, qorbola ham quramiz. Endi bunga kalla olamiz. Mana bu kalladan bunday olamiz. Bizga Steve kallasi kerak. Nimaga bilasizlarmi? Chunki men bunga oshqovoq kalla qo'yadigan bo'lsam, qochib ketadi. Kechqurun turmaydi. Hop, men bu kallani nimaga qo'yilmadi? Men mod o'rnatgandim-ku. Shu modlarni stream qilayotgan, stream. Gapirishni ham unutib qo'yapman. Videoga olayotganda shu modlarni o'rnatmasam-da. Shunaqa salto modini o'rnatgandim. Jonga deydi. Hoppa, qo'yamiz-da, tushamiz. Ana senga. Hop, biz endi qo'lini o'rnatamiz. Cho'pak suqib qo'yaymi? Cho'pak suqib bo'lmaydi, afsuski. Hop, tak. Bizga bu ham kerak bo'ladi. Bu
Aslaha ham kerak bo'ladi. Bu ham kerak bo'ladi. Qorong'i tushyapti, tezlash kerak. Hop, men bunga qo'liga nima qilsam bo'ladi? Hop, qo'liga mana bundan olamiz. Hop, bunday hop, ana. Qorbolamiz tayyor. Qorbolamiz qop-qora sovg'asi bor. Qop to'la she'rlar ayting. Tez sovg'alar pampres deb yangi yilni kutib olamiz. Yangi yilga ham atiga 7 kun qoldi. Like bilan obuna bo'lishni unutmanglar. Iltimos qilaman. Kasvax Jon degan bizning kanalimiz bor. Shuning uchun shu kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Hop, buni kiydirsak, qanday bunday bo'ldi bu? Hop, buni bunday qo'ysak, endi buni bunday kiydirib qo'yamiz. Mayli, nima ham deyardik. Shunaqa kiyarganda. Bunday kiydirib qo'ysak, qani bir yuzini ko'raylikchi buni. Menimcha yaxshi turibdi. Faqat buyog'i ochilib qolgan. Videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Hazillashyapman, hali o'z nihoyasiga yetgani yo'q. Yangi yilda har kim xuddi shunday nishonlaydi. Bir narsa qiladi hamma. Hozir. Bu nimaligini hozir bilib olasizlar. Mana buni olamizda tort yeymiz. Menimcha ko'pchilik tort bilan nishonlasa kerak. Ko'pchilik emas, deyarli hamma. Hop, mana archamiz ham bitdi. Archa yaxshi bo'lsa like bosasizlar. Kommentariyada yozib qoldirasizlar archa qanday bo'lganini. Iltimos obuna bo'lishni unutmanglar. Men sizlardan obuna bo'lishlarini qattiq kutib qolaman va videolarimga like bosinglar. Kasvax Jon degan kanal.